Maqsadimiz shijoatli va ishtiyoqli yosh avlodimizni zamonaviy intellektual bilim ko'nikmalariga ega qilib, yangi hayotga tarbiyalash. Yoshlikda berilgan ilm toshga o'yilgan naqshdir. Microsoft Excel jadvalining asosiy elementlari. Hurmatli o'quvchilar, bugungi darsimiz Excel dasturiga bag'ishlanadi. Kompyuter asosida ish yuritadigan har bir inson uchun bu juda qiziq va dolzarb mavzu. Ushbu darsimiz biroz mushkul bo'lgani sabab sizdan diqqat va e'tibor talab etiladi. Zamonaviy kompyuterlarning dasturiy ta'minotining tarkibiy qismiga kiruvchi Microsoft Office paketidagi asosiy vositalardan biri jadval protsessori deb ataluvchi Excel dasturidir. Uning qobig'i boshqaruvida elektron jadvallarni tayyorlash va ularga ishlov berish mo'ljallangan. Elektron jadvallar asosan iqtisodiy masalalarni yechishga mo'ljallangan bo'lsa-da, uning tarkibiga kiruvchi vositalar boshqa sohaga tegishli masalalarni yechishga ham Masalan, formulalar bo'yicha hisoblash ishlarini olib borish, grafik va diagrammalar ko'rinishiga ham katta yordam beradi. Shuning uchun Excel dasturini o'rganish muhim ahamiyat kasb etadi va har bir foydalanuvchidan Excel bilan ishlay olish ko'nikmasiga ega bo'lish talab etiladi. Inson o'z ish faoliyati davomida ko'pincha biror kerakli ma'lumot olish uchun bir xil zerikarli, ba'zida esa murakkab bo'lgan ishlarni bajarishga majbur bo'ladi. Microsoft Excel dasturi mana shu ishlarni osonlashtirish va qiziqarli qilish maqsadida ishlab chiqilgandir. Microsoft Excel elektron jadvali hisoblash vositasi sifatida qaralib, iqtisodiy va moliyaviy masalalarni yechishda yordam beribgina qolmay, balki Har kungi xarid qilinadigan oziq-ovqatlar, uy ro'zg'or buyumlari hamda bankdagi hisob raqamlari hisob-kitobini olib borishda ham yordam beruvchi tayyor dasturdir. Aziz o'quvchilar, keling Excel elektron jadvalining asosiy elementlari nimadan iborat ekanligini ko'rib chiqamiz. Microsoft Excel'dagi barcha ma'lumotlar jadval ko'rinishida namoyon bo'lib, bunda jadval yacheykalarining ma'lum qismiga boshlang'ich va birlamchi ma'lumotlar kiritiladi. Boshqa qismlari esa har xil arifmetik amallar va boshlang'ich ma'lumotlar ustida bajariladigan turli amallar natijalaridan iborat bo'lgan axborotlardir. Elektron jadval yacheykalariga 3 xil ma'lumotlarni kiritish mumkin. Matnli, sonli ifodalar, formulalar. Matnli ma'lumotlar sarlavha, belgi, izohlarni o'z ichiga oladi. Sonli ifodalar bevosita jadval ichiga kiritilgan sonlardir. Formulalar kiritilgan sonli qiymatlar bo'yicha yangi qiymatlarni hisoblaydigan ifodalardir. Formulalar har doim barobar belgisini qo'yish bilan boshlanadi. Formula yacheykalarga kiritilgandan keyin shu formula asosida hisoblaydigan natijalar yana shu yacheykada hosil bo'ladi. Agar shu formulada foydalanilgan sonlardan yoki belgilardan biri o'zgartirilsa, Excel avtomatik ravishda yangi ma'lumotlar bo'yicha hisob ishlarini bajaradi va yangi natijalar hosil qilib beradi. Excelning qimmatli xususiyati Visual Basic for Applications asosida kod yozish qobiliyatidir. Bu kod jadvallardan alohida muharrir yordamida yozilgan. Elektron jadval obyektga yo'naltirilgan kod va ma'lumotlar modeli yordamida boshqariladi. Ushbu kod yordamida kirish jadvallari ma'lumotlari bir zumda boshqariladi va jadvallarda ko'rsatiladi. Jadval kodning interfeysi bo'lib, uni osonlikcha boshqarishga, o'zgartirishga va hisob-kitoblarni amalga oshirishga imkon beradi. Excel yordamida siz katta hajmdagi ma'lumotlarni tahlil qilishingiz mumkin. Excelda siz 400 dan ortiq matematik, statistik, moliyaviy va boshqa maxsus funksiyalarni ishlatishingiz, turli jadvallarni bir-biriga bog'lashingiz, ma'lumotlarni o'z boshimchalik bilan taqdim etish formulalarini tanlashingiz,
va iyerarxik tuzilmalarni yaratishingiz mumkin. Excelning asosiy ishlov berish obyekti hujjatlar hisoblanadi. Excel hujjatlari ixtiyoriy nomlanadigan va XLS kengaytmasiga ega bo'lgan fayllardir. Excelda bunday fayllar ishchi kitob deb ataladi. Har bir ishchi kitob ixtiyoriy sondagi elektron jadvallarni o'z ichiga olishi mumkin. Ularning har biri ishchi varaq deb ataladi. Har bir ishchi varaq o'z nomiga ega bo'ladi. Ishchi kitobni hosil qilish uchun Microsoft Excel dasturini ishga tushirish zarur. Ishchi kitobining tarkib elementlaridan biri ishchi varaq, ya'ni elektron jadval hisoblanadi. Elektron jadvalning asosiy elementlari esa yacheyka va diapazonlardir. Yacheyka bu jadvaldagi manzilni ko'rsatadigan hamda bir qator va bir ustun kesishmasi oralig'ida joylashgan elementdir. Yacheyka kesishmalarda hosil bo'lgan ustun va qator nomi bilan ifodalanadigan manzili bilan aniqlanadi. Yacheykaga sonli qiymatlar, matnli axborotlar va formulalarni joylashtirish mumkin. Bir necha yacheykalardan tashkil topgan guruh diapazon deb ataladi. Diapazon manzilini ko'rsatish uchun uni tashkil etgan yacheykalarning chap yuqori va o'ng quyi yacheykalar manzillari olinib, ular ikki nuqta bilan ajratilib yoziladi. Masalan, A1, A4. Ishchi jadvallarni ko'rib chiqishda yoki yacheykalarni birlashtirishda ish olib borayotgan diapazonning manzilini bilish shart emas. Lekin formulalar bilan ishlayotganda bu narsa juda muhimdir. Jadval bilan ishlash faqat unga ma'lumotlarni kiritish va diagrammalar tuzish bilan chegaralanmaydi. Bu ma'lumotlarni tahlil qilish zarur bo'lgan maydonni tasavvur qilish qiyin. Mana aziz bolalar, bugungi mavzu juda qiziq va foydali bo'ldi deb o'ylaymiz. Sizga omad va zafarlar tilagan holda, kelgusi darslarda ko'rishguncha deymiz. Hurmatli o'quvchilar, sizlarga o'tilgan mavzudan savollarim bor. Birinchi savol: Excel dasturi nima uchun mo'ljallangan? Javob: Elektron jadvallarni tayyorlash va ularga ishlov berish uchun. Ikkinchi savol: Elektron jadval yacheykalariga qanday ma'lumotlarni kiritish mumkin? Javob: 3 xil: matnli, sonli, ifodalar, formulalar. 3-chi savol: Excelning asosiy elementlari nimalardan iborat? Javob: yacheyka va diapazonlardan iborat.